energiya nima energiya bu jismlarning ish bajara olish qobiliyati bo'lib energiya bir jismdan boshqa jismlarga o'tishi va jismlar orasida yoki sistemalar orasida aylanishi uzatilishi mumkin energiyaning xalqaro birliklar sistemasidagi o'lchov birligi bu joul u vektor kattalik emas energiyani biz bir jismdan boshqa jismga o'tishi mumkin dedik agar bir jism yoki sistemadan boshqa jism yoki sistemaga qancha energiya uzatilgan bo'lsa ana o'sha şey energiya bajarilgan ish deyiladi ish haqida hozir endi gaplashamiz demak jism ustida bajarilgan ish u olgan yoki chiqargan energiyaga teng bo'ladi mana bu energiyaning o'zgarishi ya'ni uzatilgan yoki olingan energiya mana bu bajarilgan ish ba'zi holatlarda bajarilgan ish a harfi bilan belgilanadi hozir bu yerda w bilan belgilangan bu ingliz tilidagi work so'zining birinchi harfidan olingani uchun ba'zi adabiyotlarda shunday ham belgilanadi energiya doimo saqlanadi yopiq sistemalarda ya'ni tashqaridan kuch bilan ta'sir qilinmaydigan tizimlarda energiya saqlanadi u bordan yo'q bo'lmaydi yo'qdan bor bo'lmaydi faqat bir turdan ikkinchi turga aylanadi mexanikada biz ko'rib o'tadigan energiyalarning turi quyidagicha mana kinetik energiya bu mv kvadrat taqsim ikkiga teng jismlarning harakati sababli energiyaga ega bo'lishi ya'ni kinetik energiya bu harakat orqali sodir bo'ladi gravitatsion potensial energiya jismning vaziyati tufayli ega bo'ladigan energiyasi ya'ni deylik jismni balandlikka ko'taramiz yoki pastroqqa tushiramiz uning yerga nisbatan vaziyati o'zgarishi hisobiga hosil bo'ladigan energiyasi u mj hash bilan belgilanadi h bu yerda yer sirtidan jismning balandligi prujinaning potensial energiyasi bir taqsim ikki kx kvadrat bu yerda x purjinaning absolyut deformatsiyasi ya'ni qanchaga cho'zilishi yoki siqilishi k uning bikirligi hisoblanadi ishqalanish tufayli hosil bo'ladigan issiqlik energiyasi buni termodinamikadagi issiqlik energiyasi bilan adashtirib yubormaylik ishqalanish kuchi hisobiga hosil bo'ladigan Bar, yani işgalanışı xabagi, işgalanışı energiya bor ya'ni ikkita sirt ishqalanishi hisobiga ishqalanish kuchi ish bajaradi o'sha bajarilgan ish manfiy bo'ladi va jismdan xuddiki biror miqdor issiqlik energiyasini olib chiqib ketgan bo'ladi mexanik energiya yoki to'la energiya mana bunday formula yordamida aniqlanadi aslida bu formula yani emas bu tushuncha ya'ni umumiy holatda sistemaning kinetik hamda potensial energiyalarining yig'indisi bu mexanik energiyani yoki ba'zan to'la mexanik energiyani bildiradi savol brusok mana <mí> boshlang'ich tezlik bilan o'z harakatini boshlab bir platformadan ikkinchi platformaga keldi ya'ni mana bu nuqtadan harakatini boshlab mana bu nuqtaga yetib kelibdi mana uning ikkinchi vaziyati havoning qarshilik kuchi va ishqalanish kuchlarini e'tiborga olmang massaga ega bo'lgan brusok va yerdan tashkil topgan tizim demak biz hozir mana buni alohida belgilab qo'yamiz brusok va yerdan tashkil topgan tizim uchun sistema uchun to'la mexanik energiya qanday o'zgaradi bir o'ylab ko'rsak bu juda oddiy misol ya'ni aslida hamma misollar ham oddiy bo'ladi mohiyatiga yetishimiz kerak faqat jism dastlab mana yer sirtidan mana buni yerning nolinchi sathi desak biror hash balandlikda turibdi demak u hozir potensial energiyaga ega men hozir buni potensial energiyani no, mana bunday E potensial deb belgilayman ba'zan mana u harfi bilan ham belgilangan juda ham ahamiyati yo'q undan tashqari bu jism kinetik energiyaga ham ega chunki uning tezligi bor va mana shu nuqtadagi tezligini deylik v 0 deymiz endi shu jism avval pastga tushib so'ngra mana yuqoriga ko'tarildi lekin keyingi holatdagi ko'tarilish balandligi dastlabki holatdagisidan balandroq shuning uchun brusokning mana bu nuqtadagi v bir tezligi v nol tezlikdan kichik bo'ladi bu nima degani bu degani bu brusokning kinetik energiyasi kamaydi degani lekin avvalgi holatdagiga nisbatan kattaroq balandlikka ko'tarildi u yuqoriroqqa ko'tarildi shuning uchun uning potensial energiyasi ortdi va bu yerda hech qanday tashqi kuch yo'q aytishimiz mumkin mana bu yerda yer deyilyaptiku deb lekin bu yerda yerning og'irlik kuchi bu sistemaning ichki kuchi yoki ichki bajarilgan ish hisoblanadi tashqi bajarilgan ish nolga teng mana a tashqi e'tibor bering a harfi bilan belgilab ketdim juda ham ahamiyati yo'q ba'zi joylarda demak w bilan ham belgilayveramiz a tashqi bu yerda nolga teng bundan kelib chiqadiki agar tashqi kuchlarning sistema ustida bajargan ishi nolga teng bo'lsa demak sistemaning to'la mexanik energiyasi o'zgarmaydi konstanta bo'ladi bu yerda to'la mexanik energiya hozir potensial va kinetik energiyalarning yig'indisiga teng edi ikkinchi holatimizda ham ya'ni brusok yuqori nuqtaga kelganida ham uning to'la mexanik energiyasi potensial va kinetik energiyalar yig'indisiga teng edi lekin kinetik energiya kamaydi potensial energiya ortdi lekin keyingi holatdagi yig'indilar ham avvalgisiga teng bo'laveradi bundan kelib chiqadiki sistemaning to'la mexanik energiyasi butun harakat bo'ylab o'zgarmasdan qoladi ish nima mana ishni w bilan belgiladik demak yozib ham qo'yaman ba'zida a harfi bilan ham belgilanadi adabiyotlarda bu demak work so'zidan olingani uchun ingliz tilidagi w bilan ham belgilanadi ba'zi adabiyotlarda ishning ma'nosi nima edi ish bu uzatilgan yoki qabul qilingan energiya hisoblanadi shuning uchun uning o'lchov birligi energiyaning o'lchov birligi bilan bir xil joul va u ham vektor kattalik emas skalyar kattalik fizikada ish mana tarifi bu bir jism yoki sistemadan boshqa jism yoki sistemaga energiyaning uzatilishi yoki uzatilgan energiyaning miqdori deyiladi agar odam yukni ko'tarsa va o'n jol gravitatsion potensial energiya bersa jismga demak biz odam yuk ustida plyus o'n joel ish bajardi deb aytamiz aks holda esa minus o'n jol ish bajarilgan bo'ladi agar jism pastga tushirilsa bajarilgan ishni mana bu rasm orqali topishimiz mumkin bu yerda mana bu jism harakatlanadigan tekislik jismning o'zi jismga ta'sir qilayotgan kuch va jism hamda harakat yo'nalishi yoki ko'chish yo'nalishi orasidagi mana bu ttta burchak endi bajarilgan ishni topish uchun biz f ya'ni kuch hamda ko'chish orasidagi skalyar ko'paytmani topishimiz kerak u mana bunday ko'rinishda bo'ladi boshqacha qilib aytganda biz xuddi f kuchining mana bu ko'chish yo'nalishi ustidagi tashkil etuvchisini topamiz f ko'paytirilgan kosinus ni topamiz mana bunday f kuchining perpendikular tashkil etuvchisi shunda ish bajarmaydi biz f kosinus tettani d ga ko'paytirdik va mana bajarilgan ishning formulasi kelib chiqdi bu yerda buni formula ko'rinishida mana bunday alohida ajratib qo'yaman demak mexanik bajarilgan ishning formulasi ekan demak w bu bajarilgan ish f kuch yordamida bajarilgan ish delta e deb berilgan bu delta e kuch ta'sir qilayotgan jismning olgan yo'qotgan energiyasi demak jism energiya olishi ham mumkin yo'qotishi ham mumkin f bu ish bajarayotgan jismga ta'sir qilayotgan kuch d jismning siljish yoki ko'chishi tetta avval aytib o'tdik f kuch hamda d ko'chish orasidagi mana bu burchak ekan eslatib o'taman agar mana bu burchak tettaning qiymati to'qsondan katta bo'lsa ya'ni 'n to'qson gradusdan katta bo'lsa bunda bajariladigan ish manfiy qiymatni qabul qiladi agar kuch hamda ko'chish orasidagi burchak to'qson gradus bo'lsa bajariladigan ish nolga teng bo'ladi savol m massali brusok gorizontga nisbatan 2 tett burchak ostida joylashgan H balandlikli qiya tekislikdan sirpanishsiz tushmoqda demak ishqalanish kuchini hisobga olmaymiz xuddi shu paytda 2 m massali boshqa bir brusok bor ekan u gorizontga tetta burchak ostida yo'nalgan hash balandlikdagi qiya tekislikdan qo'yib yuborildi ya'ni u ham xuddi shunday qiya tekislikdan harakatlana boshladi faqat burchaklari turlicha balandliklari bir xil og'irlik kuchining har ikki holatdagi ishi qanday bo'ladi og'irlik kuchining bajargan ishi bu jism potensial energiyasining o'zgarishiga teng bo'ladi jism potensial energiyasining o'zgarish moduli nimaga teng mana delta y potensial teng bo'ladi modul jihatdan m ko'paytirilgan j ko'paytirilgan hshga va bu ham o'z navbatida teng bo'ladi kinetik energiyaning o'zgarishiga jism ustida tashqi kuchlar ish bajarsa uning kinetik energiyasi o'zgaradi ortadi yoki kamayadi og'irlik kuchi hozir musbat ish bajaryapti shuning uchun kinetik energiya ortadi kinetik energiyaning ortishi m j teng har ikkala holatda burchakka bog'liq emas faqat balandlikkagina bog'liq bo'ladi bu kinetik energiyaning o'zgarishi endi og'irlik kuchining bajargan ishiga teng bo'ladi bundan kelib chiqadiki endi shu formulaga ko'ra har ikki holat uchun og'irlik kuchining bajargan ishlarini yozib chiqsak mana bu holatda birinchi holatda og'irlik kuchining bajargan ishi m ko'paytirilgan j ko'paytirilgan h, h. ikkinchi holat uchun 2 m deb yozamiz endi 2 m ko'paytirilgan j ko'paytirilgan h ga teng ekan bundan kelib chiqadiki 2 m massali jism ustida og'irlik kuchi ko'proq ish bajaradi to'g'ri javob b bo'ladi ish va energiya orasidagi bog'lanish bundan avvalgi demak sahifalarda aytib o'tdik bu narsani endi shunga alohida to'xtalyapmiz ish va energiya orasida qanday bog'liqlik bor mana bog'liqlikni o'rganishimiz kerak bu agar jism ustida ish bajarilsa shu bajarilgan ish mana jism ustida bajarilgan ish kinetik energiyaning o'zgarishiga teng bo'ladi agar jism ustida musbat ish bajarilsa jismning kinetik energiyasi ortadi mos ravishda tezligi ham ortadi agar tashqi kuchlar manfiy ish bajarsa jism ustida jismning kinetik energiyasi kamayadi mos ravishda tezligi ham kamayadi mana umumiy bajarilgan ish demak kinetik energiyaning o'zgarishiga teng biz bu yerda hozir delta k bilan kuch ta'sir qilayotgan jismning kinetik energiyasining o'zgarishini ifodalagan bo'ldik w bir w ikki w uch va hokazolar bular aslida ishlar qanday ishlar mana rasmda tasvirlangan mana bu bir ikki uchlar w bilan belgilangan bu f bir f ikki f 3 kuchlarning jism ustida bajargan alohida ishlari hisoblanadi hozir bu yozuvga yana qaytamiz endi shunda bajarilgan umumiy ish ekan mana bu ifoda demak mana bu umumiy ishni beradi mana bu ham o'z navbatida nimaga teng jism kinetik energiyasining oxirgi qiymatidan jism kinetik energiyasining boshlang'ich qiymatini ayirganimizga teng ya'ni mana bu ifoda esa o'z navbatida kinetik energiyaning o'zgarishini beradi kinetik energiyaning o'zgarishini mana bu formula bo'yicha topamiz demak oxirgi tezlikni hamda boshlang'ich tezlikni bilsak mv kvadrat taqsim 2 formula bo'yicha keyingi va boshlang'ich kinetik energiyalar ayirmalarini topamiz bu holatda mana bunday mana v 1 va v ikki v nol deb berilgan keyingi kinetik energiyadan boshlang'ich kinetik energiyani ayirsak jismning ustida bir nechta kuchlarning bajargan ishlarining skalyar yig'indisi kelib chiqadi mana rasmda ham tasvirlangan f 1 f 2 f 3 kuchlar bor shu kuchlarning d masofada jism ustida bajargan umumiy ishini topadigan bo'lsak demak mana v umumiyni topadigan bo'lsak bu nimaga teng bu kinetik energiyaning o'zgarishiga teng bo'ladi mana bu yerda yozganimiz jismning mana bu nuqtadagi tezligi v 0 ga teng bu nuqtadagi tezligi v 1 ga teng bo'lsin shunda kinetik energiyaning o'zgarishi m v bir kvadrat taqsim ikki minus m v nol kvadrat taqsim ga teng bo'ladi savol 4 kg massali quti chap tomonga 6 metr taqsim sekund tezlikda harakatlana boshladi demak mana bu gorizontal tekislik bo'lsin biz qutini tasvirlab olamiz mana quti uning massasi 4 kg, 6 metr taqsim sekund tezlikda chap tarafga harakatlanayotgan ekan uning tezligi 6 metr taqsim sekund jism ustida ish bajarildi qandaydir ish bajarildi hamda endi u 4 metr taqsim sekund tezlikda chap tarafga harakatlanmoqda harakat yo'nalishi o'zgarmagan lekin uning tezligi endi 4 metr taqsim sekund bo'lib qolibdi mana 4 metr taqsim sekund massasi o'zgarmagan to'rt kilogram jism ustida bajarilgan umumiy ish nimaga teng o'ylab ko'rsak bu yerda kinetik energiyaning o'zgarishi manfiy bo'ladi noldan kichkina bo'ladi nima uchun chunki keyingi tezlik mana bu v bir hozir mana bu esa v nol edi keyingi tezlik boshlang'ich tezlikdan kam bo'lib qoldi demak kinetik energiya kamayibdi uning o'zgarishi manfiy ekan bajarilgan ish nima edi bajarilgan ish bu kinetik energiyaning o'zgarishimi demak kinetik energiyaning o'zgarishi manfiy bo'lsa bajarilgan ish ham manfiy bo'ladi jism ustida bundan kelib chiqadiki to'g'ri javoblar bizda yoki b ga to'g'ri keladi minus yigirma jol yoki minus qirq jolga to'g'ri keladi endi har ikkalasidan birini tanlab olishimiz kerak uning uchun kinetik energiyaning o'zgarishini hisoblashimiz lozim delta k barobar ya'ni kinetik energiyaning o'zgarishi m v 1 kvadrat taqsim ikki minus m v 0 kvadrat taqsim ikki massa m taqsim ni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak bo'ladi mana bu yerda m taqsim ikki demak 4 kg taqsim ni qavsdan tashqariga chiqaramiz v 1 kvadrat 4 ning kvadrati 16 dan ayiramiz v 0 ning kvadratini 6 ning kvadrati ya'ni 36 ni ayirishimiz kerak bo'ladi 2 ko'paytirilgan minus yigirma teng minus qirq jol demak tashqi kuchlar jism ustida minus qirq jol ish bajarishi hisobiga shu jismning kinetik energiyasining o'zgarishi ham minus qirq jolga teng bo'lib qolibdi ish kuch hamda ko'chish grafiklari yuzalarini sifatida o'rganilish mana bizda grafik berilgan ta'sir qilayotgan kuchning masofaga bog'liqligi ko'chishga bog'liqligi grafikning bir qismi x o'qidan yuqorida ya'ni musbat qiymatni qabul qiladi bir qismi esa deylik ikkita qismi mana bu hamda mana bu x o'qidan pastda yotibdi bular manfiy yuzalarni beradi umumiy holatda esa mana mana bu yuza ham bajarilgan ishni beradi xususan bu deylik a 1 ish keling shuni W bilan yozaylik birinchi ish W1. mana bu oraliqda bajarilgan ish bu yerda manfiy ish bo'ladi bu ikkinchi oraliqda bajarilgan ish mana bu to'g'ri to'rtburchakning yuzasini topadigan bo'lsak biz uchinchi ishni topgan bo'lamiz va bu yerda birinchi oraliqda bajarilgan ish musbat mana bu ikkinchi hamda uchinchi oraliqda bajarilgan ishlar manfiy bo'ladi chunki kuch manfiy yo'nalishda ko'chishga teskari yo'nalishda bo'lyapti agar biz bundan kelib chiqadi demak kuchning ko'chishga bog'liq grafigi ostida chegaralangan yuzani hisoblaydigan bo'lsak jism ustida bajarilgan ishni topgan bo'lamiz demak de grafik ostidagi mana yuza yuza nimaga teng ekan jism ustida bajarilgan ishga teng ekan grafikning ostidagi yuzani topish uchun bir oz geometriyadan xabardor bo'lishimiz kerak odatda yoki uchburchak yoki to'g'ri to'rtburchaklarning yuzalarini hisoblashimiz kerak bo'ladi jism x 0 nuqtada 5 metr taqsim sekund tezlik bilan o'ngga harakatlana boshladi va unga grafikda ko'rsatilgan kuch ta'sir qilmoqda mana kuchning bir qismi manfiy ekan so'ngra musbat so'ngra musbat agar o'ng tarafni shartli ravishda musbat deb oladigan bo'lsak x teng 0 nuqtadan tashqari yana qaysi nuqtada jism xuddi shunday 5 metr taqsim sekund tezlik bilan o'ngga harakatlanayotgan bo'ladi mana gorizontal tekislikni tasavvur qiling mana bu jism Mana. shu jism 5 metr taqsim sekund tezlik bilan o'ng tarafga harakatlanayotgan ekan jism ustida ma'lum bir jarayon sodir bo'ldi ish bajarildi va shundan keyin ham shu jism o'ng tarafga mana, o'ng tarafga xuddi shunday 5 metr mana bunday qilaylik xuddi shunday 5 metr taqsim sekund tezlikda harakatlanaversin demak jismning tezligi o'zgarmagan demak uning kinetik energiyasining o'zgarishi ham nolga teng bo'ladi shu oraliqda bajarilgan umumiy ish demak mana bajarilgan umumiy ish hozir bu yerda kinetik energiyaning o'zgarishiga tengmidi kinetik energiyaning o'zgarishi esa nolga teng bu holatda demak umumiy bajarilgan ish nol bo'lishi kerak jismning dastlabki vaziyati koordinatasi x teng nol mana bu holatdagi ni topishimiz kerak qaysi nuqtada yana xuddi shunday kinetik energiyaga ega bo'ladi uning uchun biz kuch grafigi ostidagi yuzalarni topishimiz kerak grafikning birinchi qismi mana bu bo'lagi x o'qidan pastda yotibdi manfiy biz mana shu to'g'ri burchakli uchburchakning yuzasini hisoblashimiz kerak avval uchburchakning yuzasini hisoblashni bilasiz buni biz W1 deymiz ya'ni birinchi oraliqda bajarilgan ish 3 mana ko'paytirilgan -6 3 ko'paytirilgan -6 taqsim 2 bu bizda minus to'qqiz joulga teng bo'ladi demak jism ustida dastlab de, minus to'qqiz joul ish bajarilgan mana so'ngra mana bu oraliqqa o'tamiz endi bu oraliqda kuch x o'qidan yuqorida de yotibdi de. demak ish musbat bo'ladi bu orada buni W2 desak bu uchburchakning yuzasi mana bu 2 birlik bu 4 birlik 2 ko'paytirilgan 4 taqsim 2 teng bu uchburchakning yuzi bol bo'lgani uchun ikkiga bo'lyapmiz to'rt joul bu plyus to'rt jol demak plyus mana yana to'rt jol endi kinetik energiyaning o'zgarishi nol bo'lishi uchun umumiy ish nol bo'lishi kerak minus to'qqizga to'rtni qo'shganimizda minus beshmi demak bizga yana plyus besh jol ish bajarilishi kerak jism ustida endi bu besh jolni qayerdan olamiz u taxminan mana bu to'g'ri to'rtburchakning yuzasi hisoblanadi mana bu oraliqni endi topamiz aniq qanday bo'lishini lekin aniq bo'lgan narsa shuki v uch bizda besh jolga teng bo'lishi kerak mana bu balandlik to'rtga teng to'rt, tort ko'paytirilgan mana bu uzunlik deylik buni biz l harfi bilan belgilaymiz xuddiki to'g'ri to'rtburchakning bo'yini eniga ko'paytiryapmiz l ga ko'paytirdik bundan kelib chiqadiki l ning qiymati besh taqsim to'rt bir butun yigirma besh beshga bir butun yigirma beshni qo'shsak olti butun yigirma besh bo'ladi demak jismning keyingi kordinatasi oltiyu yigirma besh bo'lganda shu grafikka mos kelgan kuchlar ish bajarganida jism ustida uning oltiyu yigirma beshinchi nuqtadagi kinetik energiyasi yana avvalgidek bo'ladi xuddi o'sha tezlik bilan harakatini davom ettiradi bundan kelib chiqadiki olti va yetti metr orasidagi nuqtada uning kinetik energiyasi avvalgidek bo'lib qoladi quvvat nima quvvat bu vaqt birligi ichida bajarilgan ish yoki vaqt birligi ichida bir sekund yoki bir soat bo'lishi mumkin odatda bir sekund uzatilgan energiya miqdori deyish ham mumkin quvvatning xalqaro birliklar sistemasidagi o'lchov birligi vat u w bilan belgilanadi o'lchov birlik sifatida ish bilan adashtirib bi yubormang bu jol taqsim sekund degani quvvat skalyar kattalik demak vektormi yo'q vektor kattalik emas quvvatning birligini aytib o'tdik ba'zan mana bunday vt ko'rinishida ba'zan w ko'rinishida yoziladi o'lchov birligi bu belgilanishi emas bu o'lchov birligi bu quvvatni topish uchun yoki umumiy holatda o'rtacha quvvatni topish uchun bajarilgan ishni vaqtga bo'lishimiz kerak yoki uzatilgan qabul qilingan energiyani vaqtga bo'lishimiz kerak bo'ladi demak bu yerda mana bu p o'rtacha bu o'rtacha quvvat w bilan biz bajarilgan ishni belgiladik biror t vaqt intervalida delta e esa bu uzatilgan yoki qabul qilingan energiya t o'z navbatida bu vaqt mana jism endi bu yerda quvvat haqida gapirilayotganda albatta vaqt ishtirok etishi kerak nafaqat yuk ustida bajarilgan ish muhim balki mana shu ishni bajarishga sarflangan vaqt ham muhim bo'ladi shuning uchun quvvatda albatta vaqt ishtirok etadi qanchalik qisqa vaqtda ish bajarilsa bu quvvat kattaroq degani qanchalik uzoq vaqtda shu ish bajarilsa quvvat kichkina degani savol m massali brusok mana m massali brusok h balandlikdagi ikkita qiya tekislikning ustida turibdi massalari bir xil bo'lgan ikkita brusok bor ekan bu brusoklarning biri qiyaligi ikki tett bo'lgan mana bu qiya tekislik ustida turibdi ikkinchisi esa qiyalik burchagi bir ttga teng bo'lgan qiya tekislik ustida turibdi lekin balandliklar bir xil yuklardagi og'irlik kuchi hosil qilgan o'rtacha quvvatlar o'zaro qanday munosabatda bo'ladi quvvat bu mana p quvvat nima edi bajarilgan ishning vaqtga nisbati edimi ha bajarilgan ishning vaqtga nisbatiga teng edi bu yerda hozir bajarilgan ish modul bo'yicha jism potensial energiyasining o'zgarishiga teng bo'ladi aslida potensial energiya kamayadi jism pastga tushayotganida mana bu yerda ham bu yerda ham lekin bu yerda kinetik energiya ortadi aslida kinetik energiyaning ortishi deyishimiz kerak lekin kinetik energiyaning ortishi o'z navbatida potensial energiyaning kamayishiga teng bo'ladi miqdor jihatdan shuning uchun m katta m bilan yozay m j hashni olaveramiz potensial energiyaning o'zgarish taqsim t potensial energiya o'z navbatida H ga teng endi har ikkala holat uchun quvvatlarni hisoblaymiz og'irlik kuchining massalar bir xil har ikkala holatda erkin tush tezlanishlari G ham bir xil H qiya tekisliklarning balandliklari ham bir xil faqat bu yerda vaqt rol o'ynaydi qiyalik burchagi qanchalik katta bo'lsa tushish vaqti kamroq bo'ladi deylik taxminan bu shartli ravishda olyapman bir sekundda pastga tushdi mana bu holatda bu yerda qiyalik burchagi kamroq bo'lgani uchun jismni qiya tekislik bo'ylab harakatlantiradigan kuchning qiymati ham kamroq bo'ladi shuning hisobiga ko'proq vaqt ketadi deylik uch sekund lekin albatta bir sekunddan ko'p vaqt ketadi demak mana bu holatda og'irlik kuchi qisqa vaqt davomida ish bajardi bu yerda ko'proq vaqt davomida ish bajardi bundan kelib chiqadiki birinchi holatda yoki qiyaligi ikkittt bo'lgan qiya tekislik ustida jismni harakatlantirishda işte. og'irlik kuchining quvvati kattaroq bo'ladi javoblarni o'qiymiz gorizontga ikki tetta burchak ostida joylashgan qiya tekislikda ko'proq o'rtacha quvvat hosil bo'ladi demak to'g'ri javob mana shu ekan